Biza hozir Bu yaxshi. Do'stlar. What the fuck, bolalar? Bu nimasi? Germaniya va Rossiya degan bitta klub va 106 Stasi. Qani bolalar, yana ochyapmiz pas va Perin 101. Bolalar, bu nimasi? Sizlar ham FC Mobile o'tkazinglar, o'zinglarga yaxshi bo'ladi. Shunaqa paklarga moqta 101 Stasing yana. Yaxshi. Bu nima bo'ldi, bolalar? Day, hozir men sizlarga klubimni ko'rsataman, bolalar. Mana Day 3 buni oldim. Bolalar, mana ozgincha ko'rolmay qoldinglar. Mana shunaqalar bo'ldi. Давай, bolalar, o'yin o'ynaymiz. Qani, menda bitta bor ekan. Qani, быстрые руки. Какой? Qanaqa degani? Ha, bu вообще zo'r o'yin, bolalar. Agar bombaga tegsam, yetkazib bo'laman. Bo'lmayman. Minutga haligi minut sekund tugaguncha men haligi qilishim kerak. Ularni to'plab o'zimga foyda qilib olaman. Voy, bolalar. O, yaxshi. Yaxshi. Faqat o'zimga keraklilarni olaymikin? Kerak. Bola, вообще zo'r o'ynayapmiz. Yaxshi, yaxshi. Shundan pul topsak bo'ladi. Ular, yaxshi. Sizlarni deb men yutyapman. Sizlar podteshkada bo'lsanglar, men ham sizlarga podteshkada bo'laman. Yaxshi. 165 ming 59 ta olmaz. Ular bizga berishmoqda. Bitta o'ynab chiqdik, bolalar, endi bunaqa to'planish kerakda. Hozir sizlarga men klubimni ko'rsataman, nimadir bo'lib qoldi. Pauza qilib turibman. Mana klubimni ko'rasizlar hozir. Bolalar, mana komandam. Общий 92 Parij. Ko'ryapsizlarmi? Mana bolalar. Inalov, Vlahovic hammasi bor. 101 Stasi, Nap, Mascherano, Casillas 89, lekin menda u boshqasi bor. Bolalar, menda 93 bor. Bu nimasi? Nimasi, bolalar? Bolalar, shu video yoqqan bo'lsa, like va podpiskada bo'linglar. Sizlar bilan men bo'ldim. Chao.